Xotin, aya. Qo'yan jo'llaringiz bilan sondirab kelyapsizmi? Ey, tilla qizim, jidan tadi uxlab qolmag'inman. Nima aytib kino olding? Ayam bilan buvim sizdan arazlab ketib qoldi. Aybdor topish uchun bundan buyog'iga. Buvim ham o'zim, ayam ham o'zim. Ey, u qanaqa bo'ladi? Uf, jonga tiyib ketdi. O'tirsam opoq, tursam sopog'man. Bu nolishiga qaraganda ayasini o'xshatyapti. Endi shaqillamashdan shini qiling. Chuchchi, aya urushurmangizlar. Sen o'z onangga gap qaytaryapsanmi? Voy, davlini moshyapti. Ayamni bahana kasalni o'xshatyapti lekin. Amana siqqa kuyib ketdi. Ozgina pul bering, bitta sallanka qo'yni oling. Pul zotim borma, senga yo'q pulim. Bor qiri. O'g'lim puldan tushqani. Dugonalarim bilan gaztakka bormoqchi edim. Bo'ldi, aya mani. Qolganidan beri qirib soq. Bugun ham ishga peshkom ketganman-da. Uyga o'lsam ham qaytmayman. To'yib ketdim, ketaman. Ketsang turajina. O'g'limga onasi o'pmagan qizni olib beraman. Aya xotinimni yaxshi ko'raman, o'g'lim buzilib ketmasin. Ishi aralashma. Astara qizim hamselar eshitadi. Voy yuragim. Bo'ldi, aya bilganingiz qilag'in, ey. Kuzatuvlarimdan shu narsa aniq bo'ldiki, dadam bechorani adoyi tomon qilibdilar-ku. Voy, uzr. Agar yana dadamdan bir dona sochi to'kilsa, sizlar bilan boshqacha gaplashaman. Rahmat qizim, baraka top. Men ko'rgan ma'naviy zararlarni ham undirib berishingizni so'rayman. To'g'ri, jonlari bilan bir hafta tog'da dam olib kelishga ruxsat berilsin. Ruxsat. Joningdan bizni qiz dadasi tuqqan qiz emas, dadasini tuqqan qiz-da.